Toza bo'lmayapti. 40 chelak suv ketdi, ko'rdingiz. To'g'ri, vazifam. Boshqa g'assol chaqiringlar, iltimos. Voy. Man ham charchab ketdim, singlim. Toza bo'lmayapti. 40 chelak suv ketdi, ko'rdingiz. Ostidan najosat to'xtamayapti. Quloq burnidan yiring. Qorinlari bilan yotganlarga teshilib qopti. O'lik qurti to'xtamayapti. Ko'nglim aynib ketdi. To'g'ri, vazifam. Boshqa g'assol chaqiringlar, iltimos. O'zi uchta to'rtta g'assol chaqirib ko'rdik. Bu ayolni nomini eshitib hammasi qaytardi. Iltimos, endi amaliylik. Marli tampulni tiqib yopsak-chi? Yo'q, iloji yo'q. Shuncha 40 ta chelakdan keyin ham toza bo'lmadi mayit. Bu holatda ko'molmaymiz. Umuman yuvuqsiz holat, tahoratsiz holatda qanaqa qilib man topshiraman? Voy, Alloh, gunohini kechir. Borguncha kafani bo'kib ketadi. Mani kechiring. Man ishimni qilolmadim. Vijdonim yo'l bermaydi. Man ketdim. Xafa bo'lmanglar mandan. To'xtang. Yo'q, qo'ying. Voy, yo'q, qo'ying, man ketaman. Voy, bo'ldimi? Yo'q, singlim. Mandan xafa bo'lmang, xo'p. 40 ta chelagiga ham tozalolmadik oyizlarni. Nimaga vazifangizni o'qib bersangizchi? Oyizlarni kasbkorlari nima bo'lgan, singlim? Sutxo'r bo'lganlar. Nima edi? Ah, tushunarli. Mayli. To'xtang, og'zingizga siqqan pulni beraman. Shu yerda onamni yuvib tozalab chiqarib berib ketasiz. Harom pulingizni menga tiqishtirmang. Tushundingizmi? Agar vaqtida tavba qilmasangiz, singlim, sizni ham shu kun kutib turibdi. Ey. Boshqa g'assol topib chaqirmasam bo'lmaydi. Uf, pul desam, любой qiladi. Voy vo. Voy, sal oynani ochsanglar bo'lar ekan. Sizlarga sabr bersin. Voy, namuncha bu uyinglar hidlanib ketgan. Mayitdan kelyaptimi? O'lib, bir hafta shu uyda qolib ketibdilar. Shuni amallab bering, iltimos. Naryoqda erkaklar kutib qolishdi-da. Bitta g'assol ketib qoldilar bo'yinlariga olmay. Ah, bo'ldi, bo'ldi. Mayitni qiynamaylikda, ortiqcha gapirmasdan tez-tez bo'la qolinglar, qizlarim. Bo'la qolinglar. Kim nima qiladi? Bittanglar suv tashib beringlar. Bo'linglar. Qizlarim, mana endi amallab man yuvib berdim. Joylari jannatda bo'lsin. So'roq savollaridan eson omon yengilgina o'tib olsinlar, Alloh o'zi himoyasiga olsin. Amallab ko'rdinglar, marli paxta bilan hamma joyi o'rab tashladim. Faqat tez-tez olib borib ko'mib olishsin, xo'pmi, qizlarim? Man ishimni bajardim. Rozi bo'linglar, xo'pmi? Menga ruxsat endi. Oyijon, boyliklarimizga kibrlanib, mana shu topgan harom pullarimizdan katta ketgan ekanmiz. Oxiratda Alloh borligi esimizdan chiqib qolgan ekan. Shunaqa vaziyatlar bo'lar ekan, pul bilan hal qilib bo'lmas ekan. Ona, kechiring. Savol javoblaringiz oson bo'lsin.